Endi boshlab olinishdi. Qo'zi qo'chqor mana. Bitta ikkita enasi sog'liq. Sog'liqlardan tashqari qo'zilar 5 milliondan bo'larmi? Ishonch ikkitasi. Mana cho'ponchi keldi mana. 5 milliondan uraveramiz Muhammad Rasul? Ha? Yo qimmatmi yo arzonmi? Arzon. Ha, bakka odam arzon deyaveradi. Oladigan odam qimmat deydi. Muhammad Rasul qayerga ketding? Nima deydi? Bulardan naql. Mana egizlar mana. To'sib turay. $5 milliondan. Mol olma katta katta ekan mana. Erkak urg'och, ko'k erkak, oq urg'och ekan a. $5 milliondan deyapsizmi bularni? Ha.